real voqealar asosida suratga olingan. 1951 yil, Manchester, Angliya. Diqqat bilan eshityapsizmi? Yaxshi. Yo'qsa biron narsani o'tkazib yuborishingiz mumkin. Biron muhim ma'lumotni. Men 2 marta qaytarmayman. Siz esa so'zimni bo'lmay tinglaysiz. Siz stolni narigi tomonida, men esa bu tomonida o'tirgan ekanman. Vaziyat nazoratim ostida deb o'ylayotgandirsiz. Adashyapsiz. Hammasini men nazorat qilaman. Chunki men siz bilmaydigan ma'lumotlarga egaman. Alan Turing uyiga bostirib kirishgan. Oynalar sizga. Angliya maxfiy xizmati shtab-kvartirasi. Politsiyani jo'nating. Menga va'da berishingiz kerak. Gapimni diqqat bilan eshitishga. Hikoyamni tugatmagunimcha meni ayblamaslikka so'z bering. Shunday qilish qo'lingizdan kelmasa, iltimos, xonani tark etishingiz mumkin. Kiring. Agar qolishga qaror qilsangiz, unutmangki, bu sizning tanlovingiz. Bundan buyon voqealar qanday tus olishiga javob bermayman. Buni o'zingiz tanladingiz. Alan Turingni uyiga o'g'ri tushdi. Manchester politsiyasi tergov harakatlarini boshladi. Endi esa chalg'imang. Xo'sh, nima gap? Alan Turing, Cambridge professori. Uyga derazani buzib kirishgan. Nimalarni o'g'irlashibdi? Hamma gap shunda-da, hech narsa yo'qolmagan. Manchesterga nega kelgan ekan? Mashinalar bilan bog'liq bo'lsa kerak. Tekshirib ko'rdim, bu loyiha Milliy fizika laboratoriyasiga tegishli, biroq nima maqsadda yaratilganini aytmayapti. Professor Turing, detektiv Nok bo'laman, Manchester politsiyasidan. Serjant Stal kecha tunda uyingizga o'g'ri tushganini xabar qildim. Professor Turing, uzoqroq turing va chuqur nafas olmang. Nafas olmang? Bu tsianid. Sizni o'ldirish uchun bir chimdimi ham yetadi. Ko'nglimni qoldirdingiz. Kechirasiz? Men kattaroq unvondagi odam kelishini kutgan. Serjant Stell, hozirgina bizni haqorat qilishdimi yo menga shunday tuyuldimi? O'tgan tunda uyingizga o'g'ri tushgan. Qo'shningiz janob Springbrom uyingizda shovqin eshitilgani haqida xabar qilgan. Siz esa hech narsa yo'qolmaganini aytyapsiz. Bu juda g'alati. Bizga hamma narsani aytib bersangiz, jinoyatchilarni topishimiz osonlashadi. Janoblar, uyimga tushgan o'g'ri qarshingizga kelib yuzingizga tupurib o'tsa ham tutolmasangiz kerak deb o'ylayman. Hozir esa menga ko'proq politsiyachi emas, farrosh xizmati kerak. Bu borada menga yordam bera olmas ekansiz, tezroq hisobotingizni yozing-da, meni tinch qo'ying. Ixtiyoringiz, professor Turing. Tsianiddan ehtiyot bo'ling. Bunaqa bezbetni umrimda uchratmaganman. Nima deb o'ylaysiz? U o'zini ataylab shunday tutdimikan? Bu nima deganingiz? Odatda politsiyachilar e'tiborini tortishni istagan odamlar o'zini shunday tutishadi. Shubha uyg'otish maqsadida. Nima demoqchiligingiz uchun olmadim. Uydan hech narsa o'g'irlanmaganini aytayotgan sirli professor. O'ylashimcha, Alan Turing nimanidir berkityapti. Qalbaki o'yin. Urush boshlandi. Yuzlab bolalar evakuatsiya qilinadi. Nemis qo'shinlari shaharlarimizga bostirib kirmoqchi. Eng so'nggi yangiliklar shu yerda. Gazetalarni sotib oling. Urush e'lon qilindi. Yuzlab bolalar evakuatsiya qilinadi. Thank you.
aytilishicha, agar hukumatingiz soat 11 ga qadar javob bermasa, biz urush holatiga kirishimizni ma'lum qilamiz. Afsuski, Germaniya tomonidan hech qanday javob olinmadi. Va'daga binoan, bizning mamlakatimiz Germaniyaga qarshi urush holatiga kirdi. Hujjatingizni ko'rsating. Ha. Blechley radiozavodi. Serialning bosh homiysi Golden House. Telefon 78-150-11. Bu yerda nima qilyapsiz? Kotibangiz shu yerda kutib turishimni aytdi. Meni xonamdami? Mabodo choy quyib ichib o'tirishingizni aytmadimmi? Afsuski yo'q. Aftidan bu gap hazil ekanini ham aytmagan ko'rinadi. Aytish kerakmidi? Siz kimsiz? Alan Turing. Ha, Turing. Matematik. To'g'ri. Buni bir ko'rishdayoq anglash qiyin emas. Anglaganingiz yo'q. Hujjatda yozilganini o'qidingiz. Kingston College, Cambridge. Bu yerda yozilishicha matematika fakultetida eng istidodlisi bo'lgan ekansiz. Agar shunday yozishgan bo'lsa, demak... Yoshingiz nechida, janob Turing? 27 da. Olimlar kengashiga necha yoshda qabul qilingan? 24 yoshda. Men nomini ham tushunishim qiyin bo'lgan o'sha maqolangiz chop etilganida necha yoshda edingiz? 23 da. Va bu sizni diplomli dahoga aylantirgan deb hisoblamaysiz? Newton Benom formulasini ishlab chiqqanida 22 yoshda edi. Einstein esa dunyoni o'zgartirgan 4 ta ixtirosini kashf qilganda 26 yoshda bo'lgan. Ular bilan solishtirganda meni ishlarim marzimas. Yo, tavba, jiddiy aytyapsiz. Hazillashyapti deb o'ylaysiz. Tushunishimcha bu tuyg'u sizga begona bo'lsa kerak. Men bu ish uchun hazil tuyg'usi talab qilinmaydi deb hisoblayman. Komandor Deniston, qirollik jangovar dengiz qo'shini. Yaxshi, janob Turing, hazrati oliylari hukumatiga xizmat qilishni istaysiz. Umuman unchalik emas. Nima balo, xoyimmisiz? Men har qanday kuch ishlatishga qarshiman. Londondan 600 mil narida Gitler ismli yovuz pakana butun Yevropani bosib olishni rejalashtirayotganidan xabaringiz bo'lsa kerak. Siyosat qiziqishlarim doirasiga kirmaydi. Rostdanmi? Haftadan siz hozirgina rekord qo'ydingiz. Bu qurolli kuchlar tarixidagi eng qisqa suhbat bo'ldi. Oyim doim dunyodagi eng yaxshi matematik ekaningdan g'ururlanib ketma deb ta'kidlardi. Dunyodagi? Ha. Qancha odamni rad qilganimni bilasizmi? Yo'q. Bu tabiiy, chunki bu o'ta maxfiy dastur. Biroq sizga bir narsani aytishim mumkin. O'tgan haftada men mamlakatning eng yaxshi lingvistini ishga olmadim. U nemis tilini birixdan ham yaxshiroq biladi. Men nemis tilini bilmayman. Nima? Men nemis tilida gapira olmayman. Agar nemis tilini bilmasangiz, nemislarning maxfiy mashinasini qanday qilib buzib kirmoqchisiz? Men boshqotirmalarni yaxshi yechaman. Margaret. Germaniya kodi bu boshqotirma. Boshqalarga noma'lum o'yin. Margaret, men bunaqa o'yinlarda zo'r o'yinchiman. Ayniqsa crosswordlarda. Bu esa dunyodagi eng murakkab soha. Margaret. Buni nima ekanini hali aniq bilmayman, janob Deniston. Cambridge'ga yaxshi yetib oling, professor. Enigma. Chaqirdingizmi? Siz aynan shu ish bilan shug'ullanyapsiz. Blechleydagi o'ta maxfiy dasturingiz nemislarning enigma mashinasini buzib kirishdan iborat. Bu gapni qayerdan oldingiz? Nemislar o'z xabarlarini yuborish uchun qo'llaydigan tarixdagi eng mustahkam mashina. Agar ittifoqchilar uni buzib kira olishsa, unda... bu juda qisqa urush bo'ladi. Aynan shuni ustida ishlayapsizlar.
Biroq ishlaringiz oldinga siljimayapti. Yo'qsa universitetdagi kriptograflarni chaqirmasdingiz. Men sizga ko'proq kerakman, siz menga emas. Boshqa o'tirmalarni yetishni yaxshi ko'raman. Enigma esa ularning eng murakkabi. U murakkabgina emas, uni buzib bo'lmaydi. Amerikaliklar, ruslar, fransuzlar, nemislar hamma enigmani buzish imkonsiz deb hisoblaydi. Juda soz. Men urinib ko'raman va bu haqda sizga albatta xabar qilaman. Qarshingizda enigma mashinasi. Germaniya hukumatining kutilmagan hujum nuqtalari, askar qo'shinlarining maxfiy yo'l xaritalari, Atlantika okeanidagi dengiz suv osti hujumlari xabari shu mashina orqali o'tadi va amalga oshiriladi. Bu juda ajoyib. Mohiyatan olganda bu o'lim quroli. Xizmatchilarimiz kuniga minglab radio xabarlarni tutib olishadi. Yosh radistlarimiz uchun bu xabarlar hech narsani anglatmasligi mumkin. Biroq bu xabarlar enigma orqali o'tganidan keyin muhim ma'no kasb etadi. Endi bizda ham bu mashina bor. Polsha razvedkasi uni nemislardan tortib olgan. Muammo nimada? Radioda tutilgan xabarlarni shu mashinadan o'tkazasizmi? Bu unchalik oson emas. Shundaymi? Birgina enigmaning o'zi xabarlarni aniqlashtirib bera olmaydi. To'g'ri, janob Turing. Mashinani ishlatish uchun uning kombinatsiyasini aniqlash lozim. Nemislar uni har kuni yarim tunda o'zgartirishadi. Odatda xabarlarni ertalab soat 6 da tutamiz va maxfiy kodlarni aniqlash uchun bor yo'g'i 18 soat vaqtimiz bo'ladi. So'ng yana kombinatsiyalar o'zgaradi va hammasi qaytadan boshlanadi. 5 ta rotor, 10 ta kommutatsiya panellari simlari. Bu 1 million, 1 milliard. Yo'q, undan ham ko'proq hozir. 1 milliondan million, chamasi 150 million, million, million kombinatsiyalar hosil bo'lyapti. Ajoyib. 159. Aniqroq qilib aytganda 1, 5, 9 va 18 dan 0. Shuncha kombinatsiyalar. Har kuni. Sizni Q Aleksandr bilan tanishtiraman. Uni bo'lim uchun boshliq qilib tayinladim. O'sha chempionmisiz? U kishi shaxmat bo'yicha Britaniya milliy chempionatida g'olib bo'lgan. 2 marta. Bu jamoada o'yinlar borasida yagona mutaxassis emassiz, janob Turing. Agar biz birga ishlaydigan bo'lsak, men alohida xona talab qilaman. Afsuski, buni iloji yo'q. Ish jarayonida harakatlarimni izohlab o'tirishga vaqtim bo'lmaydi. Bu janoblar ishga faqat xalal berishadi deb o'ylayman. Agar jamoada ishlashni bilmasangiz, siz bilan xayrlashishimizga to'g'ri keladi. Bu Stuart Memphis, Mi 6 dan. Harbiy qo'shinlar faqat 5 ta bo'limdan iborat. Mi 6 mavjud emas. To'g'ri, mavjud emas. Janob Turing, Enigma tufayli Britaniya qo'shinidan nechta odam qurbon bo'lganini bilasiz? Yo'q, bilmayman. 3 ta. O, mana yana bittasi. Uning oilasi bo'lmagan deb umid qilaman. Komandor Denisdan aytganidek urushda biz yutqazyapmiz. Kodni aniqlang. Bizda g'alabaga imkoniyat paydo bo'ladi. Yigitlarni yangi o'yinchoq bilan yolg'iz qoldiramizmi? Xo'sh, janoblar. O'yin boshlandi. O'yin juda oddiy edi. Nemislarning har qanday xabarlari, har turli kutilmagan hujumlar, to'satdan qilingan qurolli harakatlar, bombardimonlar, suvosti kemalariga hujum. Bu barcha signallar havo mavjlarida suzib yurardi. Bu radio to'lqinlarini oddiy priyomnikli bolakay ham tuta olardi. Biroq muammo shunda ediki, ularning bari maxfiy kodlar orqali jo'natilardi. Enigmaning 159 million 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 kombinatsiyalari bor edi. Biz ularning har birini o'rganib chiqishimiz kerak edi. Agar 10 ta odam 1 daqiqada bitta kombinatsiyani o'rganib, uzluksiz haftaning 7 kunida 24 soatdan ishlaganda ham, sizningcha barcha kombinatsiyalarni tekshirish uchun qancha vaqtimiz ketgan bo'lardi? Buning uchun hatto kunlar ham, yillar ham emas. 20 million yil kerak. Qilinadigan hujumlar oldini olish uchun esa zarur kombinatsiyani 20 daqiqada aniqlash talab etilardi.
Ochimdan olay deyapman. Ovqatlanamizmi? Ha. Yo, xudo, ayollarga kichkina bosh kiyimlar juda yarashadi-da. Bizni yigitlar ovqatlangani chiqishmoqchi. Alan. Ha. Biz ovqatlangani ketyapmiz deyapman. Alan. Ha. Meni eshityapsanmi? Ha. Men aytdimki, biz ovqatlangani ketyapmiz. Xuddi chaynalgan plastinkaga o'xshayman. Nima demoqchisan? Sendan biz bilan tushlik qilgani bormaysanmi deb so'rayapman. Sen so'raganing yo'q. Tushlikka ketayotganingizni aytding. Nima, noto'g'ri gapirib qo'ydimmi? Bu gapni qayerdan olding? Biz bilan tushlik qilgani borasanmi? Tushlik soat nechida? Yo'q, xudo Alan, shunchaki sendvich yeysan. Qayerda? Tushlikda. Menga sendvich yoqmaydi. Ixtiyoring. Bilasanmi, bunday mukammal o'rgimchak to'ridan chiqish uchun oramizda kimdir daho bo'lish kerak, Alan. Biz bu ishda sekin-asta rivojlanyapmiz, shunday emasmi? Rostdanmi? Ha, rost. Axir harflarni joylashishni o'rgangan holda nemislarning bir nechta kombinatsiyalarini aniqlashga muvaffaq bo'ldik. Buzuq soat ham sutkada 2 marta to'g'ri ko'rsatadi. Bu rivojlanish emas, ko'r-ko'rona omad. Men har qanday xabarlarni shu zahotiyoq aniqlay oladigan mashina ustida ishlayapman. Kimning qorni ochdi? Yuringlar. Meni qornim och. Nima? Peter kimni qorni och deb so'radi. Menga sho'rva olib kelsang, iltimos. Ahmoq. Deganingiz nimasi? Men bu so'zning ma'nosiga juda yaxshi tushunaman. Menga matematika professori haqidagi hujjatlar maxfiy ma'lumotlar qatoriga qanday kirib qolgani qiziq. Yoningizga ketyapman. Kechirasiz. Men ba'zi bir hujjatlarni ko'zdan kechirmoqchi edim. Janob Turing Alanning xizmat varaqasini tekshirib bersangiz. Minnatdorman. Bu qanaqasi bo'ldi? Agar shikoyatni muhokama qilmoqchi bo'lsangiz, qabulimga yozilishingiz mumkin. Aleksandr, shikoyat? Yo'q, Hugh Alexander ehtiyot qismlar borasidagi so'rovimni rad qilibdi. Uskunam uchun ular juda zarur. Jamoadoshlaringiz siz bilan ishlashni istashmayapti va bu haqda shikoyat xati kiritdi. Ushbu uskuna asosida polyaklar mashinasi qismlari yotadi. Meni mashinam mukammalroq. Agar shikoyatga javob bermasangiz, men Ichki ishlar vazirligiga murojaat qilaman. Javobim hammasi ahmoq. Ularni bo'shatib barcha mablag'ni meni loyihamga jalb qiling. Bor yo'g'i 100 ming funt kerak. 100 ming? Loyihangizdan maqsad nima? Bu juda murakkab, siz tushunmaysiz. Tushuntirishga urinib ko'ring. Enigma bu mukammal tuzilmaga ega uskuna. Muammo shundaki, uni buzish uchun biz odamlarni jalb qilyapmiz. Bir mashina boshqasini yengishi mumkinligini tasavvur qilib ko'ring. Unchalik murakkab emas ekan. Hugh Alexander bo'limingizni boshqaradi. U yo'q degan bo'lsa tamom. Bunga vaqt ketkazishni istamayman. Siz jangda g'alaba qozonganmisiz, janob Turing?
Men qozonganman. Bunga qanday erishganimni bilishni istaysizmi? Buyruqqa bo'ysunish va tartib, intizom. Ortiq universitetda emassiz. Siz endi katta tizimning kichik bo'lagisiz. Rahbariyatni buyrug'iga bo'ysunishga majbursiz. Sizni rahbaringiz kim, janob? Winston Churchill, Downingstone 10, London SW1. Agar qarorimdan norozi bo'lsangiz, unga murojaat qilishingiz mumkin. Janob Memphis, janob Memphis. Londonga ketyapsizmi? Balki. Maktubimni ham ola keting. Aqldan ozdingizmi? Churchill Alanni rahbar qilib tayinladimi? Bu ahmoqona qaror. Yo'q, yo'q, yo'q. Demak, men ularga buyruq berishim mumkin. Buni aytish yoqimsiz, lekin ha. Kit va Charles, bo'shatildingiz. Ma'zur tutasiz? Nima? Sizlar omadsiz va mas'uliyatsiz mutaxassislarsiz. Alan, Kit bilan Charlesni ishdan bo'shatishga haqqing yo'q. U haqqim borligini ayt. Yo'q, men bunday demadim. Churchill shunday dedi. Ablaq ekansan. Ha, bu shafqatsizlik. Hatto sen uchun ham. Maktabda mashhur bo'lgan ko'rinasiz. Hamma muammo sabzi tufayli boshlangan edi. Sabzi to'q sariq. No'xat esa yashil rangda. Ular aralashmasligi kerak. Qattiqroq taqillar, eshitilmayapti. Baqir, baqir. Nega odamlar zulm qilishni yoqtirishlarini bilasizmi? Ular bundan yengil tortishadi. Qarshilaridagi odamning jabrlanishidan rohatlanishadi. Ustiga stol qo'yamiz. Agar shu rohatni olib tashlasak, bo'layotgan voqea mantiqsiz tus oladi. Turing, nega jim bo'lib qolding? Qo'yaver, yotaversin. Tirikmisan? Bu haqiqatni anglab yetishimga yordam bergan odam do'stim Kristofer edi. Alan, tuzukmisan? Men aybdor emasman. Sabzi yashil no'xat bilan aralashib ketgan ekan. Ular kechir, boshqa bunday qilmayman. Hujumlar borgan sari yomonlashib boradi. Ulardan aqlli bo'lganim uchun meni urishdi. Yo'q, boshqalarga o'xshamaganing uchun shunday qilishgan. Oyim meni oq qirg'isan deydi. Oying haq. Biroq, bilasanmi nima qilding? Ba'zida hech narsaga arzimagandek ko'ringan odamlar hayratlanarli ishlarni amalga oshirishadi. Endi nima qilamiz? Bizga odamlar kerak. U holda yangilarni yollaymiz. Buni qanday qilmoqchisan? Menga sovg'a bermaysizlarmi? Agar yaxshi bola bo'lsang, yangi yilda sovg'a olishing mumkin.
Alan Turing man. Stuart Memphis'ni oldiga keldim. Kiravering janob. Xo'sh, ular kim o'zi? Turli kasb egalari. O'qituvchi, muhandis, bir nechta talabalar. Ular boshqotirmani yaxshi yecha olishgani uchun bizga mos keladi demoqchimisiz? O'zlari shunday deb hisoblaydi. Hozir bunga amin bo'lamiz. Sizga yordam uchun yashil yon daftarlar berilgan. Ularga eslatmalarni yozishingiz mumkin. Boshqotirmani yetish uchun ixtiyoringizda 6 daqiqa bor. Shu tariqa men... Kechirasiz xonim, bu yerga mumkin emas. O, kechikkanim uchun uzr so'rayman. Avtobusni g'ildiragi bo'shab qoldi. Men davom etaveraymi? Bu yerdan ketishingiz kerak. Lekin men bor yo'g'i 2 daqiqaga kech qoldim. Kotibalar uchun ish yuqorida. Bu yer xizmatchilar uchun nomzodlar. Bizga xalal beryapsizlar. Meni shu yerga chaqirishdi. Qanday lavozimga? Hatto bu haqda aytilmagan. Qaytaraman. Kotibalarni yuqorida ishga olishdi. Yozishlaricha bu juda maxfiy ekan. Bu yerda nima bo'lyapti? Men gazetadagi boshqotirmani ishlagandim. Keyin qandaydir maxfiy xizmat uchun nomzod bo'lgan ekanligim haqida maktub oldim. Meni ismim Joan Clark. Xonim, boshqotirmani rostdan ham o'zingiz yechdingizmi? Nimaga meni bu boshqotirmani ishlolmaydi deb hisoblayapsiz? Xonim, sizga shuni aytishim kerakki, Miss Clark, har qanday sababga ko'ra kech qolganingizni oqlab bo'lmaydi. O'tiring va biz davom etamiz. Rahmat. Xo'sh, aytib o'tganimdek, qarshingizdagi boshqotirmani yechish uchun 6 daqiqa vaqtingiz bor. Janoblar, xonim, boshlang. Daqiqada yetish mumkin o'zi? Yo'q. Menga 8 daqiqa ketdi. Gap boshqotirmada emas, ularning bajarib bo'lmas vazifaga munosabatida. Nomzod unga shu zahotiyoq kirishadimi yoki yordam so'raydimi? Yechib bo'ldingizmi? Ha. Besh daqiqa 34 soniya. Siz 6 daqiqada degandingiz. Tabriklayman. Qirollik xizmatiga xush kelibsiz. Hozir sizlarga ko'rsatadigan narsa haqida birovga aytadigan bo'lsangiz, vatan xoinligida ayblab otib tashlashadi. Oilangiz, do'stlaringiz, atrofdagilar sizni nima ish bilan shug'ullanayotganingizni bilmasligi kerak. Aniqroq aytganda nima ish qilamiz? Biz fashistlar mashinasini buzib urushda g'alaba qozonmoqchimiz. Qanaqa kitob o'qiyapsan? Kriptografiya haqida. Maxfiy yozuvlarmi? Maxfiy emas. Hamma gap shunda-da. Xatni hamma ko'radi, biroq kam odam tushuna oladi. Bunga kalit kerak. Buni so'zlashuvdan nima farqi bor? So'zlashuvdan? Odamlar gaplashganida har doim boshqa ma'noni nazarda tutishadi. Sen so'zlarning yashirin ma'nosini anglashing kerak. Bu meni qo'limdan kelmaydi. Xo'sh, farqi nimada? Alan, o'ylashimcha sen buni a'lo darajada uddalaysan. Agar jigar sog'lom bo'lmasa, Essential Forte N yordam beradi. Bu kabellarni orqa tomondan ulab ko'rish kerak. Tushundim. Ehtiyot bo'ling. Iltimos.
Bu o'yinchoq emas. Qiziq, ko'rinishidan o'yinchoqqa o'xshaydi. 100 ming funtlik o'yinchoq. Xizmatchilaringiz ishga tayyor. Jack Gold, siz bilan uchrashgan. Xonim qani? U ajoyib, shundaymi? Yo'q, yo'q. Oddiy ishlab chiqaruvchi fabrika uchun emas. Sizga avval ham aytgandim. Bu strategik muhim ahamiyatga ega bo'lgan radio zavod uchun. Umuman olganda unday emas. Radio zavodlar orasida bu alohida ajralib. Nega bilechlayda emassiz? Kelganingiz uchun rahmat, janob Tyuring. Sizni ko'rganimdan juda xursandman. Narsalaringizni oling, ketamiz. Meni ma'zur tuting, taklifingizni qabul qila olmayman. Ota-onam bu xizmat menga mos kelmaydi deb hisoblashyapti. Siz matematikadan 2 ball yuqori baho olgansiz. Ha, lekin olimlar kengashiga qabul qilishmadi. Sizni joyingiz Bletchleyda. Kechirasiz, turmushga chiqmagan qiz uchun uydan olisda faqat erkaklar ishlaydigan radio zavodda yashab ishlash an'analarimizga juda zid. Yo xudo, bu qanday ahmoqlik. Bizda tashkiliy ishlar bilan shug'ullanuvchi yosh ayollardan tashkil topgan guruh bor. Kotibalar, tarjimonlar. Ular alohida shaharchada yashashadi. Bunday sharoitda ishlash an'analaringizga mos kelsa kerak. Haligi men o'sha ayollar bilan birga ishlaymanmi? Ha. Ko'pchilik ayollar hatto ko'cha oxiridagi San Martin cherkovida turli tadbirlar uyushtirishadi. Ishoning, u yerda axloqiy muhit hukm suradi. Sizda maxfiy hujjatlar uchun ruxsatnoma bo'lmaydi. Shunday ekan, biroz ter to'kishimizga to'g'ri keladi. Nimaga menga yordam beryapsiz? Chunki ayni paytda dunyo miqyosida faqat bir narsa muhim ahamiyatga ega. Enigmani buza olish. Lekin janob Tyuring, nima uchun menga yordam beryapsiz? Ha. Ba'zan hech narsaga arzimas ko'ringan odamlar hayratomuz ishlarni amalga oshirishadi. Janob. Nima bu? Alan Turingning maxfiy ahamiyatga ega xizmat darajasi. Bu yerda hech narsa yo'q. Xuddi shunday. Ichi bo'sh konvert. Ha. Hamma rejamiz bekor ketibdi-da. Alan Turingning harbiy kartochkasi nafaqat maxfiy saqlanadi, balki u mavjud emas. Kimdir uni yo'q qilgan. Butunlay o'sha aynan o'sha odam uyga bostirib kirib, hech nima o'g'irlamagan deb o'ylaysizmi? Guy Burgess va Donald McLean. Josuslarmi? Sovet ittifoqi josuslari. Biroq avval boshda ular professor bo'lishgan. Cambridge'da faoliyat olib borish jarayonida kommunistik partiyaga a'zo bo'lishgan va ichki ishlar vazirligiga kirib, urush paytida Stalinga ma'lumot yetkazib turishgan. Bu holat urush vaqtida maxfiy topshiriq bilan faoliyat olib borgan Cambridge'lik professorni yodingizga solmayaptimi? Alan Turingni sovet josusi deb o'ylayapsizmi? Menimcha, shundoq burnimiz tagida sirli ishlar yuz beryapti shekilli. Buning nima ekanini bilishga qiziqmayapsizmi? Toba, namuncha chiroyli. Juda zo'r, ajoyib. Ha, ajoyib ekan. Xush kelibsiz. Ortimdan yuring. Ko'pchilik biz fashistlar bilan jang qilyapmiz deb hisoblardi. Bunday emas. Biz vaqt bilan kurashardik. Britaniyaliklar ochlikdan qirilayotgandi. Amerikaliklar har hafta minglab tonna oziq-ovqat kemalarini jo'natardi. Fashistlar esa bizga suv va havodek zarur oziqani okean tubiga cho'ktirardi. Soat yarim tunga bong urgandan navbatdagi mag'lubiyatimizni qarshi olardik. Soat ovozi tungi dahshatli tushlarimizga aylangan edi. Chiq, chiq. Yaramas!
Nima bo'ldi o'zi? Yarim tun. Bizni shuncha ter to'kib mehnat qilganlarimiz havoga uchdi. Lekin xavotir olma. Ertalabki xabarlar kelishigacha yana bir necha soatimiz bor. Va hammasini qaytadan boshlaymiz. Hammasini noldan. Bu ishdan ko'nglim aynayapti. U 4 soat davomida kommutatsion panellar harakatini o'rgandi. Kecha esa roterlar holatini o'rganishga 3 soat sarf qildi. Bu yoqqa borma. Yo'q, quloq sol. Jon, shunda ham murakkab vazifani bajaryapmiz. Endi esa uni uddalab bo'lmaydi. Yo'q, keragi yo'q. La'nat bo'lsin senga. Mana bu foydasiz matohinga ham. Bu uskunam urushni yengishimizda yordam beradi. Rostdanmi? Shu uskunami? Uni chiqindi uyimidan farqi yo'q. Yo'q, yo'q emas. To'xta. O'ziga bino qo'ygan ablah, bizga yordam berishing mumkin edi. Ishni tezlashtirishing ham. Biroq bunday qilmading. Qo'yib yubor. U haq olin. U yerda haqiqiy askarlar haqiqiy jang maydonida kurashyaptilar. Akam flotda savdo konveyerlarini qo'riqlaydi. Boshqa akam esa qurolli qo'shin razvedkasida. Hamma do'stlarim bu jangda o'z hissasini qo'shayotgan bir paytda biz bu yerda vaqtni behudaga sarflayapmiz. Sen tufayli. Meni uskunam. Albatta ishlaydi. Yur, Peter. O'sha qizning 4 ta singlisi bor ekan. Tasavvur qilyapsanmi? O'tavering. Joan. Oy, salom. Keling, yordam beraman. Yana ham qattiqroq shovqin solsangiz, uydagi hammani uyg'otib yuborasiz. Ha, kechirasiz. Hozir. Mana, boshqa chiroq yo'qolmayman. Tunda ularni yoqish taqiqlangan. Xo'sh. Menga nimalarni olib keldingiz? Mana. Marhamat. Bularni ko'ring. Gul olib kelasizmi deb o'ylagandim. Bu fashistlar hukumati tomonidan yuborilgan va aniqlangan xabarlar. Soat 6. Havo bugun ochiq. Kechqurun yomg'ir yog'adi. Hay Gitler. Ha, shu kichik xabar urushni yengishimizga yordam berarkanda. Meni aniqlangan va hali aniqlanmagan xabarlar orasidagi bog'liqlik qiziqtiradi. Shu orqali biron kalit topsak, uni Kristoferga kiritgan bo'lardim. Kristofer kim o'zi? Ha, u meni mashinam. Unga ism berganmisiz? Bu yomonmi? Yo'q. Ahamiyati yo'q. Siz universal mashina yaratmoqchimisiz? Universitetda sizning ishlaringiz haqida o'qiganman. Uni dasturga kiritishdim. Ha, yo'q. Shunchaki o'zim qiziqib o'qigandim. Siz ha, o'sha mashinangizni har qanday muammoga yechish haqida yozgandingiz. Nafaqat dasturlash, balki qayta dasturlash imkoniyatiga ham ega bo'lgan mashina ekan. Kristoferning asosida shu yotadimi? Odam miyasi katta raqamlarni tez qo'sha oladi. Bu Hyuni ham qo'lidan keladi. Men esa Kristofer yana ham aqlli bo'lishini istayman. Hisoblab bo'lgach nima qilish kerakligini ham o'zi hal qilsin. Xuddi odamlardek. Tasavvur qiling. Elektron miya. Raqamli kompyuter.
yashasanmi? Ha, nima qildi? Bu nimasi? Nimalar bo'lyapti? Yo'q, yo'q, yo'q. Ularga tegma. Bu meni narsalarim. Xayriyat, yo'qsa men boshqa stoldan qidiryapsizmi deb qo'rqqandim. Nima qilyapsiz? Hoziroq tushuntirib bering. Bletchley xiyoboniga josus oralagan. Oramizda ruslarga ishlaydigan josus bor deb o'ylashyapti. Nega ekan? Odamlarimiz buni Moskva yo'lida qo'lga tushirgan. Sizga tanishmi? Bu Bale kriptogrammasi. Kitob yoki biron poemadan foydalanib tuzilgan. Siz o'sha men deb o'ylamayapsiz, to'g'rimi? Ikki yoqlama josuslar shunday maxluqki, o'z qobig'iga o'ralib, yolg'iz oilasi ham, do'stlari ham bo'lmaydi. Birontasini eslatmayaptimi? Meni yoqtirmasligingizni bilaman, biroq bu meni ikki yoqlama josus ekanimni bildirmaydi. Janob, hech narsa chiqmadi. Rostdanmi? Yaxshi. Ichki ishlar vazirligi sizni himoya qilayotgan bo'lishi mumkin, lekin kun kelib xato qilasiz. O'shanda ishdan bo'shash bilan qutulib qola olmaysiz. Xoinligingiz uchun sizni dorga osishadi. Salom. Bo'lgan voqea haqida eshitdim. Xartridagi qizlar faqat shu haqda gapirishyapti. Seni nima xursand qila olishini bilaman. Modomiki yozuvdagi harflar joyi o'zgarmayotgan ekan, u holda bir qancha tuzatmalar kiritish mumkin. Ular bilan birga ishlaysanmi? Ha. Salomlashmaymizmi? Yo'q. Salom. Bunday qilma degandim-ku. Alan. Hyu, salom. Spirtli ichimlik ichishingni bilmagan. Shundoq ham ichayotgani yo'q. Shunchaki ko'pikni tomosha qilib o'tirdim. Sizga bir kichik sirni ochaman, Miss Clark. Qanday sir? Men ham ichishni yoqtirmayman. Rostdanmi? Davramizga marhamat qiling. Biz keyinroq boramiz. Miss Clark. Sen unga yoqib qolding. Ha. Sen buni atay qildingmi? Ha. Nimaga? Chunki hamma qizlar yigitlarning xushomad qilishlarini yoqtirishadi. Alan, sen qanchalar aqlli bo'lma, Enigma sendan aqlliroq. Agar rostdan ham yutuqqa erishmoqchi bo'lsang, har qanday yordamdan foydalanishing kerak. Biroq bunday yordamni seni yoqtirmaydigan odamlardan kutma. Bu nima? Olmalar. Yo'q. Ular haqiqiy olmalar. Men aniqrog'i Miss Clark, ya'ni Joanning aytishicha, biron nima bilan siylasam, sizlarga yoqar ekanman. Mana men. Rahmat. Men olmani yaxshi ko'raman. Clark xonimga rahmatimizni yetkaz. Ikki odam o'rmonda sayr qilib yurib, ayiqqa duch kelib qolishibdi. Birinchisi tiz cho'kib ibodat qilibdi. Ikkinchisi esa oyoq kiyimi ipini bog'lay ketibdi. Birinchi odam ikkinchisidan so'rabdi. Do'stim, nima qilyapsiz? Siz ayiqdan tez yugura olmaysiz. Ikkinchisi esa shunday debdi. Bunday qilish niyatim yo'q. Men sizdan tezroq yugursam bas. Kerak bo'lib qolsam, Kristoferni oldida bo'laman. Agar ikki sondan birini kvadrat ildizi ratsional songa teng deb tasavvur qiladigan bo'lsak, u holda ikkinchi son kvadrat ildizi A bo'lingan B ga teng bo'ladi. A ham B ham bir butun son. A B 0 emas. Janob Turing, do'stingizga xat beryapsizmi? Yo'q, janob. Buni qaranglar. Turing tarabar tilida xat yozishni bilar ekan. Juda soz janoblar.
Ta'tilda algebrani unutmaysiz deb umid qilaman. Yaxshi dam oling. Ratsional sonlarni ta'tildan qaytishingizdan keyin o'rganishda davom etamiz. Ko'rishamiz, qadrli do'stim. Yil, Bletchley parki. Eyler teoremasi shu zahoti isbotlab beradi. Mana bunga bir qara. Kommutatsion panellarni diagonal bo'ylab birlashtirsak, rotorlar holatini 500 martaga tezlashtiradi. Bu u qadar yomon g'oya emas. Menimcha u rahmat demoqchi. Bu sendvich meniki. Sendvichlarni yoqtirmasding-ku? Hayajonlanyapsanmi? Endi nima bo'ladi? U Enigma'ning bugungi kodini ishlab chiqishi kerak. Bu uzoq vaqt oladimi? Xayrli tong, janob. Xayrli tong, Margaret. Uskunalar hali ishlayapti. Mexanizmlar, rotorlar tinmay aylanyapti. Hech qanday natija yo'qmi? Hech qanday. Turing. Turing, eshikni oching. Yo'q, yo'q. Bilaman, sizlar... Eshikni oching, bo'lmasa buzib kiramiz. Sizlarni kirita olmayman. Ishimga aralashmang. Boshlang. Yo'q, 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 yo'q. Uskunani o'chiring. Yo'q, unday qilmang, kerakmas. Iltimos. Yo'q, yo'q, unday qilmang, yo'q. Juda soz. Aftidan sizni bu katta qimmatbaho uskunangiz ishlamaydi. Ishlaydi. Shunaqami? Demak, enigmani buzib kira oldingiz. U shunchaki jarayonda.
Bu meni vazirlikdagi hamkasbim. 100 ming funt katta pul. U pullarni nimaga sarflaganingizni tekshirgani keldi. Siz hech qachon ishim va ixtiroyim ahamiyatini tushuna olmaysiz. Fashistlar xabarini aniqlay oldingizmi? Bittasini bo'lsa ham. Bizga biron natijani ko'rsata olasizmi? Xarajatlaringiz ko'payib boryapti. Sabr kosamiz to'ldi. Nihoyat, mamnuniyat bilan sizga shuni aytamanki, siz janob Turing, ishdan haydaldingiz. Janob Turingni bu yerdan kuzatib qo'ying. Shoshmang. Tushunmadim. Agar Alanni ishdan bo'shatsangiz, meni ham bo'shatishingizga to'g'ri keladi. Nimalar deyapsiz? Ishoning, buni tan olishni istamagan bo'lardim, biroq u haq, Alan haq. Bu uskuna ishlaydi. Balki bu mashina bizning yagona imkoniyatimizdir. Yo, tavba, quloqlarimga ishonmayapman. Ularni haydasangiz, men ham bo'shayman. Men ham. Biz Britaniyaning eng yaxshi mutaxassislarimiz. Bizni ishdan bo'shatasizmi? Komandor, bizga ozgina vaqt bering. Agar yarim yil ichida uskuna kerakli natijani bermasa, biz avvalgi uslubimizga qaytamiz. Bir oy. Keyin o'zingizdan olib keling. Uni qo'yib yuboring. Rahmat. Arzimaydi. Xolim, bu la'nati mashinang. Ishlashiga umid qilamiz. Men bilmayman. Senchi? Men ham. Qasam ichaman. Men josus emasman. Yo, xudo, Alan, albatta josus emassan. Nima? Denisdan menga o'sha bel kriptogrammasini berganda. Qani topchi? Men uni aniqladim. So'rang, beramiz, izlang topasiz. Ilinjdan iqtibos. Bu kalit so'zi edi. Bu sen uchun juda oddiylik qiladi. Deniston bundan xafa bo'ldi. Kiring. Janob, Turing qo'limizda deb o'ylayman. Kecha kechqurun barda u bir yigit bilan uchrashdi. Ular bir-biri bilan maktub almashdi. Men o'sha yigitning izidan tushdim va yetib olib so'roq qildim. Uni olib kel. To'xtang. Ruxsat bering, uni men so'roq qilay, iltimos. Menga yarim soat bering. So'ng keyingi bir oy davomida faqat siz buyurgan ishlar bilan shug'ullanaman. Yaxshi. Turingni qamoqqa olish uchun order tayyorlang. Kristofer juda sekin ishlayapti. Gaplashib bo'lishimiz kerak. Qayta dasturlaganimizga qaramay, kerakli kombinatsiyalar kodini bizga kerakli tezlikda aniqlamadi. Men ketyapman. O'zi endigina kelding-ku. Yo'q. Umuman Blechlidan ketmoqchiman. Nima? Ota-onam tufayli. Yoshim 25 ta. Hali ham yolg'izman. Shuning uchun uyga qaytishimni istashyapti. Bu jinnilik. Bu ota-onamning xohishi. Sen keta olmaysan. Bunga ruxsat bermayman. Seni sog'inamiz. Oddiy odamlar ushbu vaziyatda shunday degan bo'lardi. Men oddiy odam emasman. Nima qilishim kerak, Alan? Men ota-onamni ra'yiga qarshi chiqolmayman. Bu yerda hayotingda muhim bo'lgan katta ishlarni bajarish imkoniyating bor. Senga o'xshabmi? Yo'q, kerak emas. Yolg'iz ekaningga achinaman. Biroq Enigma seni bundan qutqara olmaydi. Sen baxtsiz xudbinsan, tushunyapsanmi? Yoki meni tushunishing uchun la'nati Kristoferni buzib tashlashim kerakmi? Meni kechir.
Men seni qolishingni istayman. Chunki menga yoqasan. Men sen bilan suhbatlashishni yaxshi ko'raman. Menga ham sen bilan suhbatlashish yoqadi. Yolg'iz bo'lmaganingda qolarmading? Masalan, qallig'ing bo'lganida. Biror nomzoding bormi? Bor. Yo'mi? Albatta, u yoqimtoy yigit, lekin u uylanadiganlar toifasidan emas. Yo'q, Hyuni nazarda tutmadim. Yoki Peter. U juda tortinchoq. Yo'q-da. Mantiqan to'g'ri ish. Meni qo'limni so'rayapsanmi? Rozi bo'l, shu to'g'ri yo'l. Bu jinnilik. Ota-onang uchun. Men bunga ishona olmayapman. Joan. Ikkinchi isming Katrinmi? Elizabet. Joan Elizabeth Clark. Menga turmushga chiqasanmi? Ajoyib. Bilaman. U noodatiy, lekin u menga yoqadi. Raqsga tushamizmi? Haliga qalig'ing bilan istagan paytingda raqs tushing mumkin. Hozir esa meni navbatim. Nima bo'ldi? Bo'ldi, endi seni navbating. Yaxshi. Jack. Menga viskidan qo'y. Choy ichasizmi? Yo'q, rahmat. Janob Turing, sizga bir sirni ochsam maylimi? Shundoq ham sirlarim ko'p. Sizga yordam bermoqchiman. Ha, albatta. Mashina fikrlay oladimi? Chop etilgan ilmiy ishlarimni o'qidingizmi? Shunday bo'lsa nima? Mashina odam kabi fikrlay oladimi? Ko'pchilik bu imkonsiz deydi. Faqat siz emas. Muammo shundaki, siz ahmoqona savollar beryapsiz. Rostdanmi? Albatta, mashina odamdek fikrlay olmaydi. U insondan farq qiladi va o'zgacha fikrlaydi. Qiziqarli savol tug'iladi. Agar kimdir siz kabi fikrlamasa, demak bu u umuman fikrlay olmaydi deganimi? Odamlarda bir-birlaridan farq qilish imkoniyati bor. Siz qulupnayni yaxshi ko'rasiz. Menga konkilar yoqmaydi. Mahzun filmni ko'rib yig'lashingiz mumkin. Meni esa changga allergiyam bor.
Bizning didimiz, qarashlarimiz, qiziqishlarimiz turlicha ekan. Nima uchun miyamiz bir xil fikrlash kerak? Bu hol odamlar uchun to'g'ri ekan, nimaga miyaga xos bo'lmasligi kerak? Turli simlar ehtiyot qismlarga ega miya uchun. Sizning o'sha ishingiz qanday nomlanardi? Qalbaki o'yin. To'g'ri. Unda shu haqda yozilganmi? O'yin o'ynashni istaysizmi? O'yin? Bu o'yin. O'ziga xos test. U sizning mashina yoki odam ekaningizni aniqlab beradi. Xo'sh, shartlar qanaqa? Unda sudya va subyekt qatnashadi. Sudya savollar beradi va javoblardan kelib chiqib, subyektning odam yoki robot ekanini aniqlab beradi. Siz bor yo'g'i savol bersangiz kifoya. Urush yillarida nima ish qilgansiz? Radio zavodda ishlaganman. Aslida nima bilan shug'ullangansiz? Diqqat bilan eshitasizmi? Yaqinda berilgan vaqt tugaydi. Demak, hammasi tamommi? Qancha vaqtimiz qolgani muhim emas. Bu uskuna bir vaqtni o'zida 159 million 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 kombinatsiyalarni ishlab chiqa olmaydi. Hammasi behuda. U izlayapti. Faqat aynan nimani izlash kerakligini bilmayapti. Agar xabar mazmunini bilganimizda edi. Agar xabar mazmunini bilganimizda bu uskunaga ham hojat qolmasdi. Balki muammo umuman boshqa joyda bo'lsa-chi? Alanning yonidagi yigit kim? Hyu. Lekin u betki chopar. Shunaqalarni yoqtiraman. Istasang tanishtirib qo'yaman. Yo'q. O'zi keladi. Bunga aminmisan? Ha. 15 daqiqa oldin unga jilmayib qo'ydim. Joanning yonidagi kim? U Helen. Hartritda birga ishlashadi. Chiroyli ayol ekan. Yoniga borishimni istayapti. Nima? Buni qayerdan bilding? U menga jilmayib qaradi, shundan keyin qaragani yo'q. Tuzoqqa tushdi. Unashtirilmagan paytimda bunaqa narsalarga umuman qiziqmasdim. Endi esa juda qiziq tuyulyapti. Bo'ldi, u meniki. Alan, bizni tanishtir. Qanday? Nega men? Chunki dugonasi unashtirilgan qizlar kuyovni do'stiga qarmoq tashlashni istab qolishadi. Bunday imkoniyatni qo'ldan chiqarmaslik lozim. Ketdik. Alan o'zini juda noqulay his qilibdi. Ko'rinib turibdi. Do'stim Alanning xayoliga bir fikr kelib. Faqat bittami? Uning fikricha erkak va ayollarning bir-biriga qarama-qarshi o'tirib ishlashlariga qo'yilgan taqiq to'g'ri qaror. Chunki bunday sharoit albatta muhabbat tarixini yuzaga keltiradi. Yo'q, men bunday o'ylamayman. Men esa uni fikriga qo'shilmayman. Rostdan? Ha. Agar men ayol kishi bilan kun bo'yi birga ishlaganimda uning barcha qobiliyati va aqlini adolatli ravishda baholagan bo'lardim. Avval uchrashganmizmi? Eslolmayapman. Uchrashmagan bo'lsak kerak. Helen Stewart, Hugh Alexander. Xo'sh, kimning fikriga qo'shilasiz? Alannikigami yo? Albatta, Alanning fikriga. Men juda xursandman, lekin men bunday nega endi? Men har kuni erkaklar bilan birga ishlayman. Ulardan biriga hatto qiziqib ham qoldim. O'sha baxtli kim ekan? Hammasi odob doirasida. Biz umuman uchrashmaganmiz. U fashist. Endi uni aniq o'ldiraman. Fashistlar bilan birga ishlayman deganingizda nimani nazarda tutdingiz? Har birimiz Germaniya tomonidan jo'natilgan muayyan bir radio to'lqinini tutib olamiz. Demak, qarshi tomondan bu xabarlarni kimdir ataylab jo'natadi. Ularning har biri buni o'ziga xos tarzda bajaradi. Shunday qilib, radio to'lqinining uslubiga qarab, uni qaysi nemis xabarchi jo'natayotganligini payqash qiyin emas. Afsuski, uning qallig'i bo'lsa kerak. U bilan ko'rishmagan bo'lsam ham bilaman. Sizga yana ichimlik olishga ruxsat bering va adashayotganingizni isbotlab beraman. Rostmi? Marhamat. Rahmat, janob. Xizmat. Nima buyurtma qilasiz?
Bizga ikki hissa jam bering, jonim bilan. Agar bu senga qiziq bo'lsa, xushomad shunday shaklda bo'ladi. Kelin. Keyin menga tamaki bersangiz. Alın, nimaga? Nima uchun o'sha nemisni qallig'i bor deb o'ylayapsiz? Bu hazil edi, e'tibor bering. Yo'q, iltimos, menga ayting. Uning hamma xabarlari bir xil 5 ta harf bilan boshlanadi. S E L L E. Sili sevgan qizining ismi bo'lsa kerak. Fashistlar qoidasiga ko'ra xabarlar 5 ta bir-biriga bog'liq bo'lmagan harflar bilan boshlanadi. Faqat u yigitniki emas. Sevgi erkak kishini g'ayrioddiy ishlar qilishga undaydi. Bunda shu sevgi tufayli Germaniya hozirgi siz uchun ketdik. Kecha. Sorry. Shoshma! Shoshmang! Shoshma! To'xta, qayoqqa? Qayerga ketyapsiz? Buni o'tkazib yuboring. O'tkazib yuboring, deyapman. Hujjatimiz. Mana hujjatimiz. Alan. Nima qilyapsan? Nima gap? Agar Kristofer hamma kombinatsiyalarni tekshirishi shart bo'lmasa-chi? Agar unga doim xabarda qaytariladigan muayyan kombinatsiyalarni kiritsak-chi? Doim takrorlanadigan bir xil so'zlar. Shunday. Mana bu yoqqa qarang. Soat 6, bugun havo ochiq, kechqurun yomg'ir yog'adi. Hay Gitler. Mana u. Xuddi o'zi. Ular har kuni soat 6 da ob-havo ma'lumotlarini jo'natishadi. Demak, ushbu uch jumla soat 6 da jo'natilgan hamma xabarlarda bo'ladi. Ob-havo va yana Hay Gitler va la'nati Gitler. Ha, la'nati Hay Gitler ham. Bu bugun soat 6 da jo'natilgan xabar. Shu, o'sha tomondagi doira bo'ylab alifbo bo'yicha o'sha so'zlarni bilaman, ob-havo va Hay Gitlerni kiritaman. Doira bo'ylab harflarni joylashtiring. Doira bo'ylab? Ha, Joan, soat 6 da yuborilgan xabarda nimalar yozilgan? L. L. Bunaqa. H. H. W. W. A. A. Q. Q. Tayyormisizlar? Tayyor. Bo'la qol, Kristofer. Yo, xudoyim. Xo'sh, qalay? Ishladimi? Alan. Alan! Alan! Menga yangi xabar kerak. Oxirgi tutilgan xabar. Rahmat. Q E Q T. Tayyormisan? Ha. M M Y Y M M S S A A I I C C T T R R I I S S O O A A Y Y R R I I. S minutes Jaguar A punktdan 53 gradus 24 daqiqa shimoliy kenglikda va A punkti 1 gradus g'arbiy kenglikda. Hay Gitler. Enigmani buzish uchun bor yo'q shu ikkita jumlani bilish kifoya bo'ldi. Biz yetmedik.
M E A Y Y I I T T R R O O T T A A H H Q Q U U R Yo, xudoyim, bu ish berdi. Hozirgina biz fashistlarni bosh qotirmalarini yechgan holda yengdik. Atlantika okeanidagi barcha kemalar joylashgan manzilni dunyo bo'yicha faqat 5 tagina odam biladi. Va ularning hammasi shu xonada. Yo, xudoyim. Hatto qirol qo'lida ham biz ega bo'lgan hukmronlik imkoniyati yo'q. Yo'q. Britaniya yo'lovchi kemasini o'qqa tutishar ekan. Mana bu yerda. Sen haqsan. Bu ish 20 daqiqadan keyin sodir bo'ladi. Yo'lovchi kemasida yuzlab odamlar bor. Ular hayotini saqlab qolishi kerak. Men Denistonga qo'ng'iroq qilaman. U admiralni ogohlantiradi. Bunga ulguramizmi? Agar komandor Deniston bilan bog'lana olsak, ulguramiz. Komandor Denistonni ulab bering. Yo'q, bu shoshilinch. Nima qilyapsan? Sen Denistonga qo'ng'iroq qilmaysan. Hujum haqida unga aytmaslik kerak. Esing joydami? Havo orqali ularga 10 daqiqada himoyaga yetib borish mumkin. Ular kemani cho'ktirishiga qo'yib berishimiz kerak. Og'ir kun bo'ldi, juda ham charchading. Yo'q, men gap sotib o'tirishga vaqt yo'q. Yo'q. Bilaq. Yo, bo'ldi qal. Tez orada hujum boshlanadi. Mana buni ol. Yo'q, yo'q, hammasi joyida. Nimaga odamlar zulm qilishni yoqtirishini bilasanmi? Ular bundan rohatlanishadi. Ba'zan to'g'ri deb hisoblaganimizni emas, mantiqqa mos kelganini tanlashimiz lozim. Qanday mantiq? Yolg'on gapirishlarini kutayotgan odamni aldash juda qiyin. Ey xudo. Nima? Yolg'onni kutayotgan odamga yolg'on ishlatib bo'lmaydi. Menimcha Alan haq. Nima? Fashistlar suvosti kemasini o'qqa tutsak, ularning xayoliga nima keladi? Hech narsa, ular o'lishadi. Oh, yo'q. Yo'q, bo'lishi mumkin emas. Agar bizni yo'lovchi kemamiz kutilmaganda yo'nalishini o'zgartirsa, qiruvchi samolyotlarimiz dengiz qo'shini ularning koordinatlarini mo'jizali tarzda aniqlasa, u holda fashistlar nima deb o'ylashadi? Ular shu zahoti biz enigmani buzib kirganimizni tushunishadi. Tushga borib ular radio xabarlarini jo'natishni to'xtatadi. Dam olish kunlarigacha esa enigmani kombinatsiyalarini o'zgartirishadi. Ha. 2 yillik mehnatimiz, erishgan natijalarimiz havoga sovuriladi. Yo'lovchi kemada 500 ta fuqaroyimiz bor. Ayollar, bolalar. Ularni o'lishiga yo'l qo'yib beramizmi? Vazifamiz yo'lovchi kemasini saqlab qolish emas, urushda g'olib chiqish. Bizning vazifamiz enigmani buzib kirish edi. Ishni uddaladik. Endi eng qiyini. Buni sir tutish. Karlay. Nima? O'qqa tutiladigan yo'lovchi kemaning nomi shunaqa. Biz hamma ma'lumotlarga munosabat bildirmaymiz. Mayli. Lekin uni qutqarishimiz kerak. Peter, senga nima bo'ldi? Men akam. U o'sha yerda. Kichik ofitser. Men juda afsusdaman. O'zingizni kim deb o'ylayapsiz? U yerda meni akam bor. Kemani qutqarish uchun 2 daqiqa vaqtingiz bor. Bunday qila olmaymiz. Nima? Bu haq. Alan. Jon. Hugh. Jon, iltimos. Iltimos, men bitta hujumni qaytarsak, fashistlar shubha qilishmaydi. Hech kim bilmaydi. Men do'stingiz sifatida o'tinib so'rayman. Iltimos. Iltimos. Kechir, afsusdaman. Kim yashasa, kim o'lishini sen hal qila olmaysan. Yo'q, hal qilaman. Nima uchun? Chunki boshqalar hal qila olmaydi. Skaba. Twix, ikkalasini ham tatib ko'r va kimning tarafdori ekanligingni aniqla.
Menda nima istaysiz? Hammasini sir saqlashga yordam bering. Admiral ham, harbiy qo'shin va qurolli kuchlar ham Enigma'ni buzib kirganimizni bilmasligi kerak. Hatto Deniston ham. U sizdan qutulish orzusida. Uni siz kontrol qilasiz. Ungacha biz qaysi xabarlarga munosabat bildirish, qaysi hujumlarga javob qaytarish, qaysilarini o'tkazib yuborish kerakligini aniqlovchi tizim ishlab chiqamiz. Statistik tahlil o'tkazamiz. Urushni yengishga yordam beruvchi eng kam sonli operatsiyalar va nemislar hech qanday shubha qilmasligi uchun eng ko'p o'tkazib yuborishlar. Bizni ana shu tahlillarga ishonishimizni xohlayapsizmi? Matematik tahlillarga. Ha. Mi 6 esa kimlarga yolg'on xabar yetkazib turilishini hal qilishi lozim. Siz shubha tug'dirmaydigan ishonchli axborot manbayini o'ylab topishingiz kerak. Bu ma'lumotlarni qay tariqa qo'lga kiritganingiz haqidagi yolg'on tafsilotlar bilan, biroq ular Enigma bilan bog'liq bo'lmasin. Shu yo'l bilan fashistlarni chalg'itamiz. Yana harbiy qo'shinimizni ham. Hukumatlararo ma'lumotlarni sir saqlashga hatto qirollikni ham kuchi yetmaydi. Bu ish bizning vazifamiz. Alan, men bunday e'tirofni kamdan-kam aytaman. Sizga ishonib xato qilmaganimni isbotladingiz. Ehtiyot bo'ling. Bu operatsiya Ultra deb nomlandi. Dunyo tarixida harbiy harakatlar haqidagi eng ko'p ma'lumotlar saqlanadigan operatsiya. Biz go'yo to'g'ridan-to'g'ri Gimlerning telefon qo'ng'iroqlarini eshitayotgandek edik. IEOEX. Maxfiylik ustuvor vazifamiz edi va qandaydir sabab bilan ular menga ishonishardi. Peter, senda soat 6:30 da kelgan xabarlarning kriptogrammasi Bron poemadan foydalanib so'rilganmiz, izlang topasiz. Injildan iqtibos. Bu kalit so'zi edi. Peter vaqt o'tishi bilan o'ziga keladi. Jack, tashqariga chiqib aylanib kel. Ruslar ham, biz ham bir tomondamiz. Men qilayotgan ish Britaniyaga ham yordam beradi. Bu haqda Denistonga aytishga majburman. Yo'q, majbur emassan. Chunki agar sirimni oshkor qilsang, men senikini oshkor qilaman. Sen boshqa ishla olmaysan, dars ham bera olmaysan, hatto bu qimmatbaho uskunangni qaytib ko'ra olmaysan. Alo, menga Stuart Memphisni ulab bera olasizmi? Bu shoshilinch. Bir daqiqa. Eshitaman. Sir saqlashga doir bir nechta maslahat. Hatto bilish ham kerak bo'lmaganlardan boshlaymiz. Ular xatlarimni o'qishganmadi, qo'ng'iroqlarimni tinglashganmadi. Sayrga chiqqanimda ortimdan kuzatishganmidi? Bilasizmi? Hali ham buni anglaganim yo'q. Joan? Joan, bu yerda nimalar?
Joan, qayerda? Harbiy qamoqda. Unga nima qildingiz? Enigma aniqlagan xabarlar, tortmasidan topdim. Yo'q, yo'q. Bularni unga 1 yil avval berganman. Radio to'lqinlari orasidagi bog'liqlikni izlayotgan paytimda. Oloyilda ham shunday bo'lgan. Denisning rus josusini izlayapti. U qayliqingiz degan taxmin bor. Josus kimligini bilaman. Bu Joan emas. U Ken Cross. Men uning Injildagi Bail kriptogrammasini ko'rib qoldim. Josus, siz bo'lganingiz ma'qul edi. Siz buni yaxshiroq udalagan bo'lardingiz. Josus kimligini bilganmidingiz? Albatta bilgandim. Uni Blaishliga kelmasdan avval. Uni bu yerga ataylab kiritdim. Endi bizda ham bu mashinadan bor. Ha, polshalik razvedkachilar uni fashistlardan. Unda muammo nima? Siz rus josusini Blaishli parkka kiritdingizmi? Bu Stalinga kerakli ma'lumotlarni yetkazib berishni eng ishonchli yo'l edi. Churchill vahimachi. U ruslarga ma'lumotlarning bir tomchisini ham bildirishni istamaydi. Hatto fashistlarni yengishda qo'l keladiganlarini ham. Bunchalik maxfiylik nega kerak? Karen Cross albatta hech narsadan shubha qilmasdi. Bularni anglash uchun u qadar aqlli emas. Shu sababdan menga sizni yordamingiz kerak. Jonga qaysi xabarlarni berish lozimligi haqidagi ma'lumotlar kerak. Ruslar va hamda Britaniya uchun. Men? Men axir josus emasman. Oddiy matematikman. Ko'plab josuslarni ko'rganman, Alan. Ularning hech birida sizdagi chalik sirlar bo'lmagan. Biroq oldin Joanni ozod qilishga so'z bering. Joan do'konga chiqib ketganda, 1 soatdan keyin keladi. Sizni aldagandim. Bularni olib ketaman. Agar ularni birortasi birovni qo'liga tushib qolgan bo'lsa, faqat qamoq bilan qutulib keta olmaysiz. Alan. Biz siz bilan ajoyib urush tashkil qilamiz. Leydan ketishingni istayman. Nima? Memphis tufayli. Men unga ishonmayman. Bu yer xavfli. Bu yerdan ham xavfsizroq joy bor deb hisoblaysanmi? Sen bu yerdan va mendan uzoqroqqa ketishing lozim. Alan, nima bo'ldi? Biz turmush qura olmaymiz. Nima? Seni sevmayman. Men uchun hech bir ahamiyating yo'q. Enigmani buzish uchun yolg'on gapirdim. Ish bitdi. Shunday ekan ketishing mumkin. Men hech qayoqqa ketmayman. Menga nisbatan munosabatingni juda uzoq o'yladim. Ota-onam nima deb o'ylashi ham, birga ishlaydigan xizmatchi qizlarning ham men haqimda qanday fikrda ekani ham endi meni to'xtata olmaydi. Bu hayotimdagi eng muhim vazifa va hech kim meni to'xtata olmaydi. Ayniqsa sen. Bilasanmi, ular haq ekan. Peter, Hyu, Jon. Sen rostana mahluqsan. Urush yana 2 yil davom etdi. Har kuni biz qon bilan yo'g'rilgan hisob kitobimizni o'tkazardik. Har kuni kim tirik qolishi, kim o'lishini hal qilardik. Sovet ittifoqiga urushni yengishda yordam berdik. Shu bilan birga parda ortida qoldik. Ruslarning kirib kelishi. Arden. Normandiyaga hujum. Bular biz aniqlagan ma'lumotlar tufayli sodir bo'ldi. Odamlar bu urushni rivojlanishga qarshi kurash deb ta'riflashar edi. Zo'ravonlikka qarshi ozodlik, millatchilikka qarshi demokratiya kurashi. Zamin millionlab askarlar qoni bilan to'yinardi. Katta-katta kemalar Ummon tubidan joy olardi.
Samolyotlar quyoshli osmonni qora tutunga to'ldirib, bombalar tashlardi. Biz uchun urush o'zgacha edi. Biz shunchaki Angliya janubidagi kichik qishloqda bosh qotirmalar bilan shug'ullanuvchi guruh edik. Bu sizni g'alabangiz. Bu erk va ozodlik qadriga yetgan mamlakatlar g'alabasi. Bu ayanchli va shu bilan birga tantanali onlar. Afsuski, Ruzveltga bu kunlarni ko'rish nasib qilmadi. Ha, bu g'alaba bizniki edi. Urushda biz g'alaba qozongandik. Endi nima qilamiz? Fikrimcha, universitetga qaytsak kerak. Umuman olganda, faqat undan avval yana bir ishni bajarishingiz kerak. Qanday ish? Hammasini yoqing. Yoqamiz nimaga? Avval boshda yoq bu o'ta maxfiy dastur deb sizlarni ogohlantirganmiz. Har holda hazillashmaganmiz. Axir urush tugadi. Bu urush tugadi, biroq yana boshqa urushlar bo'lishi mumkin. Biz esa hamma buzish imkonsiz deb hisoblaydigan mashinani buzib kira olamiz. Xuddi shunday. Hamma ma'lumotlarni yoqib yo'q qiling. Hech nima qolmasin. Bir-biringizni tanimaysiz. Ayniqsa Enigma degan nomni hech qachon eshitmagansiz. Sizlarga oq yo'l. O'zingizni yaxshi tuting. Agar omadingiz kelsa, siz bilan hech qachon boshqa uchrashmaymiz. Ishongim kelmaydi. Endi esa, detektiv, hal qilishingiz lozim. Aytingchi, men kimman? Balki men mashinadirman, balki odam. Urush qahramonimanmi yoki jinoyatchi? Bu qo'limdan kelmaydi. U holda menga yordam bera olmadingiz. Tabriklayman, janob. Tartibsizlik uchun kechir. Nega menga xabar bermading? Guvohlik bergan bo'lardim. Xo'sh, nima derding? Alan, bu ish jiddiy, seni qamashlari mumkin. La'nat. Qo'llaring qaltirayaptimi? Yo'q, hammasi joyida. Alan? Ha. Bu dorilar tufayli. Dorilar? Sudya ikki yo'ldan birini tanlashim kerakligini aytdi. Yoki ikki yil qamoq, yo ruhiy muolajalar. Yo, xudoyim. Bu shafqatsizlik-ku. Ha, to'g'ri. Albatta, men qamoqni tanlamadim. U yerda ishlolmagan bo'lardim va... Tushunarli. Men davolovchi shifokoring va advokating bilan gaplashib ko'raman. Men yaxshiman. Yordam berishimga imkon yo'q. Menga hech qanday yordam kerakmas, rahmat. Bular bilan yolg'iz kurasha olmaysan axir. Men yolg'iz emasman. Hech qachon yolg'iz bo'lmaganman. Christopher yanada mukammallashdi. Agar men muolajalarni olishda davom etmaydigan bo'lsam, ular
mendan uni tortib olishadi. Yo'q. Men bunga yo'l qo'ymayman. Hech qachon. Hech qachon. Uni mendan tortib olishlariga yo'l qo'yma. Yolg'iz qolishni istamayman. İstemeyim. Yaxşı, yaxşı, xavotirlanma. Yaxşı. Bo'ldi, o'zingni bas. Kel o'tiramiz. Kel qol, hammasi joyida. O'tir. Hammasi joyida. O'h, chiroyli ekan. O'shanda men berganimdan ham yaxshiroq. Ha. Uning ismi Jok. U harbiy, tasavvur qilyapsanmi? Biz birga ishlaymiz. Kel, bosh qotirmay ishlaymiz. Bunga 5 daqiqa ketadi. Mayli, seni vaziyatingda o'ldi. Balki keyinroq. Ha, albatta. Sen ham orzu qilgan narsangga erishding. Ish, oila, oddiy odamlardek hayot. Oddiy odamlar bunday ishlarni qila olmagan bo'lardi. Bilasanmi, bugun men poyezdda kelar ekanman. Urushda sen tufayli bombalar tashlanmay omon qolgan shaharni ko'rdim. Chiptani esa balki sen tufayli tirik qolgan odamdan olgandirman. Hamma ilmiy ishlarim sen kashf qilgan ixtirolar asosiga qurilgan. Aynan sen. Shundan keyin ham oddiy odam bo'lmoqchimisan? Men esa aksincha. Sen boshqalarga o'xshamaganing uchun dunyo yaxshilik tomon o'zgardi. Sen rostdan shunday o'ylaysanmi? O'ylaymanki, ba'zida hech narsaga arzimaydigandek ko'ringan odamlar hayratlanarli ishlarni amalga oshirishadi. Zo'r TV telekanalida o'zbek tiliga o'girildi. Unda artistlardan Elyor Nosirov, Shomahmud Shorasulov, Erkin Bozorov, Abdujabbor Fayziyev, Baxtiyor Yusupov, Feruza Mustayeva va Nazokat Abdurahmonovalar ovoz berishdi. Rejissyor Javohir Akromov. E'tiboringiz uchun rahmat.